Sarvari olam olamdan o'tganlaridan keyin Abu Bakr kelib so'radilar. Bir секретный ishlari bormidi dedilar. Ha, секретный ishlari bor edi dedilar. Nima desalar, bir muhtoj insonga yordam berib yurar ekanlar. Kirsalar, bir ko'r, qo'l oyog'i shol inson ekan. O'shanga qo'l oyoqlarini massaj qilyotsalar, u gapirayotganmish: "Ey, nimcha qo'llaring qattiq bo'lib ketdi, nimcha qiynalyapsan mani" debdilar. Keyin non berayotgan ekanlar, "Nimcha nonni oldin chaynab berarding-ku, nimcha og'zimga loqta-loqta tiqib qolsan" debdi. Keyin yetib qolibdi shu ko'r inson. Shunday sarvari olam degan narsa odam chiqibdi. Shunday gaplarni gapirayotgan ekan. Ularni gaplariga quloq solmagin, xo'pmi debdilar. Shunda Abu Bakr ko'zlariga yosh kelibdi. Sizga shuncha yildan beri yordam bergan odam shu edi-ku. Shu edi-ku sizga yordam bergan desalar. Shu odam nimaga degan ekan bilasizmi? Ey Alloh, ko'zlarimni ko'r qilding. Qo'l oyog'imni shol qilding. Qalblarimni ham ko'r qilgan ekansan-ku. Qalblarimni ochilganiga qilgin. Umr bo'yi azob tutdi. Lekin qalblar ochilishi sabab shu bo'ldi. Yaxshilikni besabab qilinglar, qilaveringlar. Besabab qilinglar. Nima uchun sabab xohlaysizlar? Har kiminglar yaxshilik qila olmaysizlar. Nima uchun? Boya gapirdim. Endi shu qalblaringlar yumshash uchun do'stlar kitob o'qishinglar kerak. Yumshamaydi, o'qolmaysizlar. Otib tashlasa ham o'qolmaysizlar. Qalblaringlar yumshash uchun ilm kerak. Sarvari olam olamdan o'tganlaridan keyin Abu Bakr kelib so'radilar. Bir секретный ishlari bormidi dedilar. Ha, секретный ishlari bor edi dedilar. Nima desalar, bir muhtoj insonga yordam berib yurar ekanlar. Kirsalar, bir ko'r, qo'l oyog'i shol inson ekan. O'shanga qo'l oyoqlarini massaj qilyotsalar, u gapirayotganmish: "Ey, nimcha qo'llaring qattiq bo'lib ketdi, nimcha qiynalyapsan mani" debdilar. Keyin non berayotgan ekanlar, "Nimcha nonni oldin chaynab berarding-ku, nimcha og'zimga loqta-loqta tiqib qolsan" debdi. Keyin yetib qolibdi shu ko'r inson. Shunday sarvari olam degan narsa odam chiqibdi. Shunday gaplarni gapirayotgan ekan. Ularni gaplariga quloq solmagin, xo'pmi debdilar. Shunda Abu Bakr ko'zlariga yosh kelibdi. Sizga shuncha yildan beri yordam bergan odam shu edi-ku. Shu edi-ku sizga yordam bergan desalar. Shu odam nimaga degan ekan bilasizmi? Ey Alloh, ko'zlarimni ko'r qilding. Qo'l oyog'imni shol qilding. Qalblarimni ham ko'r qilgan ekansan-ku. Qalblarimni ochilganiga qilgin. Umr bo'yi azob tutdi. Lekin qalblar ochilishi sabab shu bo'ldi. Yaxshilikni besabab qilinglar, qilaveringlar. Besabab qilinglar. Nima uchun sabab xohlaysizlar? Har kiminglar yaxshilik qila olmaysizlar. Nima uchun? Boya gapirdim. Endi shu qalblaringlar yumshash uchun do'stlar kitob o'qishinglar kerak. Yumshamaydi, o'qolmaysizlar. Otib tashlasa ham o'qolmaysizlar. Qalblaringlar yumshash uchun ilm kerak.